Salom dostlar, sizler bilan Uz Android. Bugün biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Qaytgancha ko'pchilik videoni ko'rib, programmani qayerdan yuklab olishni bilmayapti. Play Marketda yo'q degan yozuvlarni ko'ryapman, kommentariyani. O'shaning uchun hozir sizlarga qayerdan olish kerak ekanligini ko'rsatib o'taman. Agar siz kompyuterdan kirayotgan bo'lsangiz, mana bu past videoni pastki qismida mana Skechat programma degan yozuv bor, o'shani ustiga bossalaringiz o'tkazib beradi saytimizga, o'sha yerdan yuklab olishingiz mumkin. Xo'sh, agar telefondan kirayotgan bo'lsangiz, mana telefondan kirganingizdan so'ng mana bu pastki qismida mana bu knopkachani, videoni ismini to'g'raydi, mana zinachok bor. O'shani bosasiz, mana pastda chiqadi mana. Mana shu silka orqali bosib, xo'sh, saytimizga o'tib yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Qani unda videoni boshlaymiz. Videoni boshlashdan oldin like bosishlaringizni so'raymiz. Kanalimiz rivoji uchun like bosishlaringiz uchun 5 soniya vaqt ajratib qo'yamiz. Ush programmani ochib ishlatib ko'ramiz. Ushbu programma Androidlar uchun maxsus tayyorlangan secret kamera. Mana hozir sizlar bilan birgalikda ishlatib ko'ramiz. Programmani ochamiz. Juda ham oson va juda ham yengil programmalardan biri bu. Programmani ochganimizdan so'ng mana bu tepa qismidagi nastroykani bosamiz va bu yerdan show icon barni o'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Tepada mana bu joyida o'sha ikonkasi ko'rinmasligi uchun bo'ldi, faqat shu nastroykani o'zi zaps tugmasini bosib, o'rtani bosib chiqib ketsak bo'ldi, kamera olaveradi. Siz kameraga kirib o'tirishingiz shart emas. Bemalol hozirgi mana shu turishida ham kamera tushirib ketaveradi. Ovozini ham oladi, kamerani ham sifatli darsda oladi. O'sha programmani ochib, keyin mana bu yerda pauza tugmasi chiqadi. O'sha pauza tugmasini bosib o'chirishingiz mumkin. Hozir video olayotganligim uchun sizlarga zaps ko'rsatib zaps qilib ko'rsatib bera olmayman. Bemalol bundan ishlatib foydalanib ko'rishlaringiz mumkin. Sinalgan juda ajoyib programmalardan biri. Boya aytib o'tganimdek, ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uzandroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.